Mana ekanlar, traktor so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan traktor mana. Akalar, mana yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu. Yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Bu gazmi? Gaz 53. Mana kela yuk avtomashinadan so'ragan. Gazel 2013-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina mana. Hop, mana yonda. Akala mana zil avtomashinasi 1989-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana bortlari bilan mana shuni ko'rib turibmiz. Mana yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 2000 qancha necha dedingiz? 11. 11-yilda ishlab chiqarilgan. Mana kela yuk avtomashinadan so'ragan. Gazel 2013-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina mana. Hop, mana yon taraflaridan to'liq ko'rinishlari. Balonlarni ko'ramiz. Anlamas, bo'ladi. Yaxshi holatda. Salonni ko'rsak. Salon ashqalari. Baton qismlari mana. Qancha? 155. 155 ming yurgan avtomashina mana, to'liq qismlari mana orqa tomonlari. 4-chi pakadani metallari bilan. Aha, dvoynoy resorlar qo'yilgan mana. Bular. Mana. Ko'rinish hamma tarafi. Kamchiligi yo'q-a? Kamchilik tentni xolasa qo'yib beraman, hozir pulni aytaman. Aha, tentda kamchiligi bor ekan, xolasa o'tib beradi. Bo'lmasa qo'yib ham berishadi akalarimiz. Narxi qancha bo'lyapti? 123 deb beramiz toza bo'lsa. 125 toza bo'lsa beriladi avtomashina. Varianti berilmaydimi? Yo'q, varianti yo'q. Variant yo'q, faqat naqd desa kelishsa bo'ladi. Telefon nomer 99 kodi bular? 217 9204. Qayerdagi bu? Jarqo'rg'on tumani avtomashinasi. Akalar, mana zil avtomashinasi 1989-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana bortlari bilan mana shuni ko'rib turibmiz. Hop. Balonlar hammasi yangi, a? Yangi. Balonlar hammasi, metallari ham bormi? Metallari ham bor avtomashinada. Motorlari ichki tomon hammasi chiqgan. Mana ichki tomonining ko'rinishlari. Ichki tomoni ham yaxshi turibdi mana. Tom qismlarida ham mana audio sistemalar hammasi turibdi. Hop, mana resorlar hammasi. Orqalari bilan hozir aylantirib yana ko'rsatamiz. Voy. Mana aka. Orqa tomonlarining ko'rinishi. Aylantirib chiqamiz akalar. Mana balonlar, ikkita balonni ham ko'rib turamiz. Yangi. Mana metallarimiz akalar. Mana resurslarimiz. Hammasi ko'rinishadi. Kamchiligi yo'q-a? Hech qayerda. Yo'q, hech qayerda kamchilik. Narx qancha bo'lyapti? 120 dan narx qancha? Varianti? Mana endi ozroq bo'lsa kutamiz. Ozroq bo'lsa kutirishga bor. Buni uzoq muddatga yo'q-a, misol uchun 6 oygacha? Yo'q. 6 oylarga. Yaqinroq bo'lsa. Aha. Savdosi bo'ldimi? Shu bozor chiqdi endi. Shu bozor chiqqan. Telefon nomeringizni ayting. 99. 99 kodi bilan? 540. 540? 44-45. 44-45. Denovda ka? Denovda. Denovda o'zimizda. Mana yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 2000 qancha necha dedingiz? 11. 11-yilda ishlab chiqarilgan. Rossiyadan bergan bo'lib kelgan. Aha, Rossiyadan bergan bo'lib kelgan ekan avtomashina mana ekan. Motorlari hammasi metan qo'yilgan hamma. Metan qo'yilgan. Metan ham qo'yilgan. Motorlarda kamchiliklari yo'qmi? Motor ochilmagan. Motor hali ochilmagan. Aha. Balonlar hammasi yangimi? Balon hammasi yangi. Balon hammasi yangi ekan. Oldi balonlar mana orqa balonlar. Hammasi mana yangi. Balonlar 4ta balon, bunisi ham, bunisi ham. 100 talik balon hammasi. Bu necha tonnaga chiqaradi endi? Bu o'zi 1 tonna 700. 1 tonna 700 gacha yiqiladi, ha? Xo'p. Salonni ko'rsak bo'ladimi? Bemalol. Yopib aytaman. Yopib. Narigi tomon ochiqmi? U tomondan hozir aylanib ko'ramiz. Rossiyadan pergon bu kiyim mashina. Hujjatlar hammasi nollar. Mhm. Generalni bera olamiz, davernis. Generalni davernis beriladi avtomashinaga. Nomiga o'tkazib beriladimi o'shanaqa? Ha, nomiga ham o'tkazilar, generalning hammasi bo'ladi. Yo'q, generalni berolmaydi-ku. Oddiy davernis beriladi. Aha, 206 000. Kilometr masofani bosib o'tgan. Ha.
Mana benzinde yuradı. Benzinde ham yuradı. Hop, uzoqroqdan olaylik, hammasini ko'rsin. Mana ki, to'liq ko'rinishi. Hatta. Furgonni usulit qildim. Usulit qilingan. Ha, furgonni usulit qilingan. Orqasini. Yo, mana bunaqa. Nargis tomchilar. Buni ustidan ochiladi. Ha, buni ustidan ochilmaydi mana. Birinchi buni ochib ochiladi. Ha, birinchi bu taraf, keyin bu tarafi. Mana ichki tomonlari. İçki tamamı bana tolu görünüşü. Kokuz artışka, mavları kokat artışka 2 Mart'tan izolatsiya qilingan. 2 Mart'tan izolatsiya çıkan aman ekin. Görsek böyle. Duvayına koyulgan. Balgarski taşışka zakonlu. Narx qancha bo'lyapti tog'a? 120 deyapmiz. 120 million? Narx qo'ysa. Hamma narsaga kelishamiz. Aha. Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Telefon qilsa kelishib olsa bo'ladi. Albatta. Aha. Telefon nomeringiz? 91lik. 91 kodi bilan. 911. 911. 41. 41. 70. 70. Resorlar usulit qilingan. Resorlar hammasi select qilingan. Mana orqa resorlarni ko'rsatamiz mana keyin. Yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Bu gazmi? Gaz. Gaz 53. Bu holatlari metanlarimiz bor, orqa balonlarimiz ham mana o'tib turibsizlar ekanda. Resorlarimiz, orqa anagi ostining ko'rinishlari, agar hozir ostini yashirib, tiniqroq ko'rsatamiz mana. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Mana salonlari, tepadan qismlari ekanda. Kamchiliklar yo'qmi bunaga? Yo'q, yo'q. Kamchiliklar yo'q. Faqat minishga tayyor turibdi hammasi. Ha, minish kerak. 1.6. 1.6 Necha tonna yuk oladi bu? Bu 8 tonnagacha oladi. 8 tonnagacha bemalol yuk oladi. Narx qancha bo'lyapti? 70 million. 70 million narx qancha? Varianti? Variant yo'q. Variant yo'q. Barter bo'lsa gaplashib olamiz. Qanaqa mashinalarga barter bor? Nexia, Damas, Cobalt. Nexia, Damas, Cobalt avtomashinalarga kelishsa bo'ladi. Telefon nomer? 99. 99 kodi bilan. 420. 420. 94, 86. 94, 86. Qayerdagi? Hazarbog'dagi. Deno Hazarbog' avtomashinasi. Akalar, mana yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu. Xo'p, mana aka Polni ko'rinishi mana ko'rib turibsizlar. Balonlarimiz yangi turibdi. Mana tishlarigacha hammasi yangi. Metallar ham bor. Mana salonni hozir ko'ramiz, tepaga chiqib. Oy. Mana ke salonlari Provek 602 ming. 602 ming kilometr masofa bosib o'tgan mana. Orqa tomon salon ko'rinishlari. Aka, buni narxi qancha bo'lyapti aka? 500 million so'm. 500 million narx qo'yilyapti avtomashinaga. Variantiga yo'qmi aka? Varianti yo'q. Barterlari ham yo'q a? Barterlari ham yo'q, faqat naqd bo'lsa. Ko'tarilgan, xadavoy qilingan, motor qilingan. Aha, ustiga ham ko'tarilgan, xadavoy motor ham mast qilingan. Hammasi toza turibdi, a? Birdan minish kerak. Kabinada kreska yo'q, chuloq. Aha. Chuloq zavod ko'tarilgan, tepa qilingan. Aha. Qayerdagi bu o'zi? Denovda o'zan aka. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 99. 99 kodi bilan. 026. 026. 096 berayin. 096. 096. 0736. 0736. Nechta tonna yuk bor aka? Endi 10 tonnaligida shu. 10 tonnalik. Ortiga 20 tonna ham ortadi. Balonlar yangi ekan-a to'rtalasi ham. Hozir sana yana bir aylantirib ko'rsatamiz. Ikkala mana. Temir metan hamma tomonda ko'rib turibsizlar. Tepa ko'rsatamiz mana to'q qismi qo'shilgan. Orqa tomonni ko'rsatsak bo'larmikan? Mana aka orqa tomonni ham ko'rinishlari ikkala. To'liq hammasi yangi holatda. Mana aka
mana ekanlar, traktor so'ragan bo'lgan ishlarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Traktor mana ko'rib turibmiz, ichkarlarini ko'ramiz. 140 million narx qo'yishyapti ekan, 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Mana salonimizda ko'rinishlari, bu yoqlarda ichkari tepa tomon mana audio tizimalari yo'q, hammasi mana orqa tomon tomlari ekanlar. 140 million narx qo'yishyapti. Hop. Balonlarımız yangi turibdi mana. Orqalarini ko'rsatsak. Mana aka. Orqa tomon ko'rinishlari. Chizili, plyugi hammasi bilan. Mana traktorda shu ko'rinishlari. Variantiga yo'qmi degan? Qana egas? Variantiga yo'qmi degan? Damas bo'lsa, Damas ustiga pul gaplashib. Aha, Damas bo'lsa, Damas ustiga pul gaplashib kelishsa bo'ladi. No, mana variantga bermasa, odrog'ini berib, qo'yanni bo'lib-bo'lab berishgan. 5-10 million bo'lsa, 20 milliongacha kutishimiz mumkin. 20 milliongacha kutib turishga bor, uzoq muddat variant yo'q. Telefon nomeringiz? 91. 91 kodi bilan? 900 50 52.